Yo'q, men buni so'ramadim sendan. Sen o'zing nimani xohlayapsan? Yo'q, qizim. Men sendan uni so'raganim yo'q. Seni o'zing nima xohlayapsan? Shuni so'rayapman sendan. Men shuni so'rayapman. Menda seni ko'nglingda nima borligi muhim, qizim. Menga seni ko'nglingda nima borligi. Unda nega oyimni ishlariga tomoshabin bo'lib o'tiribsiz, dada? Nimaga oyimni ishlariga tomoshabin bo'lib o'tiribsiz? Oyingdan xafa bo'lma. Sendan xavotirda. Seni baxtingni o'ylab qilyapti nima qilsa. Oyingdan xafa bo'lma. Sendan xavotirda. Oying shunchaki sendan xavotirda. Seni baxtingni o'ylab qilyapti. Unda ham ayb yo'q. Unda ham ayb yo'q. Bilaman, lekin menga ham nima kerakligini o'zim bilaman-ku. Lekin menga ham nima kerakligini o'zim bilaman. Erga tekim kelmayapti, dada. Meni hali beri turmushga chiqim kelmayapti. Xo'p, mana men sendan so'rayapman. Qizim, nimani istaysan? Mana. Men sendan so'rayapman, qizim. Nimani istaysan? Faqat ochiqchasiga borini gapir. Faqat menga hech narsani yashirmay bor gap. Eringnikiga qaytging kelyaptimi? Yo'q. Eringnikiga qaytging kelyapti. Haligi demak noto'g'ri o'ylamabman. Demak noto'g'ri. Ulug'bek bilan ajrashish niyating yo'q. Ulug'bek bilan ajrashish niyating yo'q, shunday. Qizim, senga bir gap aytaman, ko'ngling nimani tusasa o'shani qil. Qizim, senga bir gap aytaman. Ko'ngling nimani istasa shuni qil. Men ham, oying ham, hatto akang ham ertaga yoningda turib bera olmaymiz. Turib qo'y. Men ham, oying ham, akang ham ertaga seni yoningda. Seni baxting faqat bizni qo'limizda emas. Seni baxting faqat bizni qo'limizda. Shuning uchun o'ylab ish qil, tavakkal qilma. Shuning uchun hech qachon tavakkal. Sen nima qarorga kelsak ham men seni qo'llab-quvvatlayman. O'ylab ish qil, tushundingmi? Sen qanday qarorga kelding? Meni har doim sen tarafdaman. Rahmat, dadajon. Rahmat, dadajon. Omon bo'ling, qizim. Ovqat yedingmi? Stop. Itilgan ishni pulladingmi o'zi? To'yda ishdan ketdi. Apple Box'ga. O'zini o'zi yaxshi bo'lib qoladi. Dada, men o'lgim. Nima bo'ldi aka? Seni o'rningga men o'lsam bo'lmasmi? Seni o'rningga qo'shimcha o'lsa bo'lmasmi? Bolamni topib bergan. Men akamdan ham, erimdan ham ko'proq sizdan xafa bo'ldim. Mas, ko'proq sizdan xafa bo'ldim. Qo'lingizni qayerga cho'zsangiz yetadi. Qo'lingizni qayerga cho'zsangiz yetadi. Gapirganingizda hamma eshitadi. Gapsiz. Lekin lekin bolamni topishga harakat ham qilmadingiz. Lekin siz meni bolamni topishga harakat ham qilmadingiz. Endi men bilan ishingiz bo'lmasin. O'g'limni o'zim topaman. Ana bu. Endi men bilan ishingiz bo'lmasin. Men o'g'limni o'zim topaman. Alam bilan chiqing. Ketdik aka. Nima bo'ldi o'zi? Uni qayerdan olib kelyapsan? Nima bo'ldi o'zi? Uni qayerdan olib kelyapsan? Erini uydan. Erini uydan. Eri bilan gaplashmadingmi? Eri bilan gaplashdingmi? Gaplarini aytdingmi? Unga meni gaplarimni aytdingmi? Uzr dada, bunga imkoniyat bo'lmadi. Uzr dada, bunga imkoniyat bo'lmadi. Stop. Menga zig'ircha ham achingani yo'q. Menga zig'ircha ham achingani yo'q. Ha, sezdim. Sezdim. Lekin sen uni o'zingga achintirish uchun emas, ogohlantirish uchun chaqirding. Lekin qizim, sen uni menga o'zingga achintirish uchun emas, ogohlantirish uchun chaqirgan. Dada, u ikki dunyoda ham bolani bermaydi. Mayli, sen begona sifatida oldidan o'tding. Mayli. Sen begona sifatida uni oldidan o'tding. Yaxshilikcha ko'rmadim, endi o'zidan ko'rsin. Yaxshilikcha ko'rmadim, endi o'zidan ko'rsin. Nima qilmoqchisiz, dada? Qilgan xatoyimni to'g'rilamoqchiman, qizim. Qizim, endi oldingi qilgan xatoyimni to'g'rilamoqchiman. Va'da beraman, bolangni senga olib beraman. Va'da beraman. Bolangni senga olib beraman. Sen bu haqda umuman o'ylama. Va'da beraman, bolangni senga o'zingga ol. Va'da beraman, bolangni o'zingga olib beraman. Sen bu haqda Sen endi bu haqda umuman o'ylama. Xo'p, dada, lekin qanday qilib? Meni xafa qilyapsan, qizim. Meni xafa qilyapsan, qizim. Madina. Oydin. Oydin. Qo'lingdagi bolami? O'yna Oydin san ham, xuddi bolang berayotgandek. Qo'limdagi bolam. Oydin, men adashgan ekanman. Oldinga aybdorman. Hammani juda qiynab qo'ydim. Mati, shoshilma. Birovga berilgan baxtni tortib olib bo'lmas ekan. Birovga berilgan baxtni tortib olib. Seni baxtsizliging evaziga baxtli bo'lmoqchi bo'ldim. Seni baxtsizliging evaziga baxtli bo'lmoqchi bo'ldim. Meni kechira olsang kechir. Meni kechira olsang kechir. Mana bolang, qaytarib seni qo'limga topshirmoqchiman. Qaytarib seni qo'limga topshiraman. Bolam, tuzat. Bolam, arslonimizmi? Farishtamizmi? Stop. Kimni ko'rmasa u? Ha? Ha, восьмеркасini urib ol birdan chaqaloq bilan. Keyin chaqaloq yo'q-u. Bolani yomon bir anavi xato berding-da. Bo'yinchasi bunday bo'lib qiynalib qoldi. Bir shunaqa ham beson qiz bo'lasan, bir to'g'ri berishni o'rgan. Erta erga tegsang nima qilasan?